Barchaga assalomu alaykum. Sizning TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugungi video murojaatimiz nech pul ertalab kechamiz? 600 ming. Qarindoshlarimiz, qo'shnilarimiz nima deysa deysin, endi baribir. Vazifaga chiqaman, etilgan joyga cheriz lokatsiya orqali kelaman. Qiynalganimdan majbur bo'ldim, epla olmayapman. Pul kerak uchun bugun shu ishga chiqdim. Boshqa ilojim yo'q. Men bitta narsaga umuman tushunmayman. Eri xotinni ushlab oldi yoki xiyonat ustida ushlandi deb video chiqarsangiz, darhol like bo'lsa million prosmotr qilasiz. Lekin bizni sizga o'xshagan bitta yurtdoshimizga yordam kerak. Agar yordam qilmasangiz, oyoqlari chirib ketadi. Bir umrga nogiron bo'lib qoladi deb video chiqarsangiz, ey menga nima deb videodan chiqib ketasiz. Astag'firulloh deng. Yana boshingizga tushib qolmasin. 100 yoki 200 rubl bilan hali hech kim boy yoki kambag'al bo'lib ketmagan. Agar imkoningiz bo'lsa, ushbu ekrandagi karta raqamlariga ehson qiling. Agar moliyaviy jihatdan imkoningiz bo'lmasa, video ostida 50 mingta like bosib kommentariyaga Alloh shifo bersin deb yozib qo'yib, videoni yaxshi insonlarga jo'natsangiz ham, inshaalloh men shunda ham katta yordam qilgan bo'lasiz. Assalomu alaykum, men Gulnoma Qurbonova. 2008-yil dalaga ishlashga borgandim. Kamazni tepasidan yiqilib tushdim. Belim sindi. Endi uyat bo'lsa ham, nomus bo'lsa ham majbur bo'ldim. Saovat besha insonlardan iltimos qilib so'rayman. Yordam beringlar. Shu 15 yildan beri onam qarab, menga yordam berib kelardilar. Onam 5 oy oldin rahmatli bo'lib ketdilar. O'zimni qo'limdan hech nima kelmayapti. Oyoqlarim yurmaydi. Osonmas. Birovga qaram bo'lib to'yatishda. Iloji bo'lsa yordam beringlar, iltimos qilaman. Mablag'imiz yo'qligi tufayli shifoxonalarda ham yotmayapmiz. Davosi bor ekan. Shunga umid qilib Hindistonga bormoqchiman. Yurib kelsam iloyim, Allohdan qaytsin. Qarindoshlarimiz, qo'shnilarimiz nima deysa deysin, endi baribir. Sog'ayib ketishni xohlayman. Majbur bo'ldim shunga internetga chiqishga. Onam siz qiynalganimdan majbur bo'ldim internetga murojaat qilishga. O'zim hech narsani epla olmayapman. Iloji bo'lsa yordam beringlar. Yiqilishimdan keyin oyoqlarim sezmay qoldi. Belimdan pastda ishlamaydi. Hammaga o'xshab yurishni tuzalishni xohlayman. Sahovat besha insonlardan yordam so'rayman. Qarzga bo'lsa ham beringlar, iltimos sog'ayib qolay. Men ham hammaga o'xshab yurishni xohlayman. O'zimni o'zim hozir eplolmayapman.